San'at yo'lida o'z o'rniga ega bo'lish uchun ijodkordan tinimsiz mehnat talab etiladi. Tinimsiz mehnatlari orqali yurtdoshlarimizning qalbini, mehrini zabt etgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Saida Rametova ko'rsatuvimizning bu galgi aziz mehmoni. Saida opa, avvalo ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'linglar. Sizni ko'rganimizdan rosti juda ham xursandmiz. Mana Farg'ona shahriga, Marg'ilon shahriga tashrif buyurdingiz. Keling, dastavval taassurotlar bilan, kayfiyatlaringiz bilan o'rtoqlashsak. Avvalambor albatta bizni tomosha qilib turgan barcha muxlislarimizga ham assalomu alaykum deyman. Sog' omon bo'lishsin. Mana shu yangi yil hammamizga omad, yana bir karra baxt, qut barakka keltirsin. Oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishib yuraylik. Katta-katta niyatlar, katta-katta maqsadlarni qo'yib, shu maqsadlarga hamisha intilganga toli yor deyishadi, intilib amalga oshirib yuraylik. Man albatta mana shu necha marta kelsam vodiyni juda yaxshi ko'raman. Bu birinchi tashrifingiz emas, chunki xalqimiz orasida ko'p bo'lasiz. Juda ko'p kelaman. Mana o'zimizni kasbimiz orqali Milliy akademik drama teatri bilan ko'p gastrollarga kelamiz, tadbirlarga kelamiz. Undan keyin o'zimni xizmatim bo'yicha kelaman. Chunki men qanchalik vodiy xalqini yaxshi ko'rsam, ular meni shunchalik yaxshi ko'rishadi. Mana o'zim Samarqandliman, lekin ko'pchilik menga siz vodiydanmisiz deyishadi-da. Demak, nimadir o'xshashligim bo'lsa kerak-da. Men umuman mana shu vodiy ahlini bag'ri kengligini, mehmondo'stligini, odamgarchiligini har doim yelib yugurib mehnatni yaxshi ko'rishadi, mehnatdan qochishmaydi. Kamtarinligini mana shu tomonlarni juda hurmat qilaman. Keyin vodiyni mana shu Farg'ona bo'lsin, Andijon, Marg'ilon, hamma Namangan san'atni yaxshi ko'rishadi. Qaysiki san'atkor kelsa, haqiqatan ham bag'ri kengli bilan ochiq qo'l bilan, yaxshi niyat bilan juda ham bir mehmon qilib, o'zlarini yaxshi kunlarda ham taklif qilishadi. Shuning uchun ham eng zo'r san'atkorlar, ovozi bor san'atkorlar, qo'shiqchilar vodiydan chiqadi. Mana undan keyin mana biz eng yaxshi ko'rgan o'zimizni adraslar, atlaslar hozir butun dunyoni zabt etyapti. Bizni mana shu adraslarimiz, liboslarimiz, milliy liboslarimiz butun chet elliklar havas qilishadi. Bizni bozorlarimizdan mana shu Marg'ilonni ayniqsa atlas adraslardan albatta olib ketishadi sovg'aga, o'zlariga. Demak, qarangki, biz nafaqat mana shu Marg'ilon atlaslari adraslarini o'zimizni yurtimizda, demak, butun dunyo bo'ylab shundoq bir jahon miqyosiga chiqib ketdi. Hamma bizni mana shu milliy liboslarimizga havas qilishadi. Biz bundan xursandmiz. Demak, biz yana bir karra butun dunyoni xalqi millati oldida bir O'zbekiston degan davlat borligini, o'zbekni o'ziga yarasha g'ururi borligini, o'zbekni o'ziga yarasha milliy liboslari borligini, milliy qo'shiqlari borligini, o'zini har tomonlama g'ururi borligini har tomonlama ko'rsatib kelyapmiz. Iloy, mana shu xislatlarimiz hech qachon ko'z tegmasin. Albatta, aytganingiz kelsin. Saida opa, mana boya ham ta'kidlab o'tdim, xalqimizning xizmatida juda ham ko'p bo'lasiz. Ko'p shodiyonalarda, bayram tadbirlarida. Albatta. Ko'p mana jurnalistlar bilan ham ijodiy suhbatlarni ham amalga oshiramiz. Umuman olganda shu suhbat davomida qaysi savol sizga yoqmaydi umuman olganda? Jurnalistlar tomonidan eng ko'p berilgan savol va sizga yoqmaydigan savol. Endi bilasizmi, men hozir o'zi umuman jurnalistlar bilan gaplashganda ham dilini og'ritishdan sal cho'chib turaman. Chunki har bitta jurnalistni ham o'ziga yarasha dunyoqarashi bor, fikrlashi bor. Balkim o'sha savol unga kerakdir. Balkim o'sha savol bilan o'sha san'atkori bir ichki dunyosinimi yoki bir xalq o'shanda qiziqqan bo'lsa, ular ham o'zidan o'zi o'sha savolni bermaydi-ku. Demak, mana shu xalq orasida yurgandan keyin kimdir mana so'raydi. Saida Rametova, men o'zim ham ko'p eshitaman-da. Mana shu qiziqishadi Saida Rametovani oilasi qanaqa?
turmush o'rtog'i oilani boshqaradim yo Saidaram Metovami? Chunki Saidaram Metova shunaqa qaynanalarni o'ymaydi, doimo hamnaqa ayollarning rolini ijro etadi, obrazlarni. Uyda menimcha Saidaram Metova hamma tomonlama boshchilikda ustun tursa kerak. Jumadlar Ametov mana bunday qilib tursalar kerak. Bizda teskarisi. Men masalan o'shanaqa rollarni ijro etganim bilan Avazbek, lekin o'zim hayotda ancha yumshoqman. Bir yuragim juda ham nima deydi, keng, keyin mehmondo'st, yaxshi ko'raman, ishonuvchanman. Birovni dilini og'ritishga ham qo'rqaman. Har tomonlama yetti o'lchab bir kesadi deyishadi-yu. Mana kelinimni, uydagilarimni, hamma nevaralarimga hammasiga yaxshiman. Jumadlar Ametov juda ham talabchan. Ham er sifatida, turmush o'rtoq sifatida, ham ota sifatida. Hali uyda ularni aytganlar, aytgan deganlari degan. Biz doim shunda o'tiramiz. Keyin albatta farzandlarni so'rashadi, kelinlari bilan qanaqa deb so'rashadi. Shuning uchun men aytolmayman, masalan, mana jurnalistga mana bu savol yoqadi, mana bu savol yoqmaydi deb. Chunki men bilaman, o'sha jurnalist ham yetti o'lchab bir kesib yozadi. Shu savollarni sizga berishdan oldin xalq bilan, siz to'g'risidagi gaplar bilan, mishmishlar bilan san'atkorlar haqida mishmish ko'p yuradi-ku. Masalan, men 36 yildan beri mana Jumadlar Rametov bilan turmush qurib kelyapmiz. San'at sohasida, teatrda o'zimizni faol bir xizmatimizni ado etib kelyapmiz. O'zimizga yaxshi muxlislarimiz bor, o'zimizga yaxshi rollarimiz bor. Hattoki ba'zan shunaqa gap tarqatishadiki, voy, Saidaram Rametov ham erdan ajralibdi-ya deb. Yo'q, o'zimga ham yana so'rashadi. Oxirida men Jumadlar, iltimos, yuring bir chiqaylik, intervyu beraylik, ikkalamiz yashayotganimizni ko'rishsin-da deb qo'yaman. Yaqinda mana masalan mishmish ketgan tovbayu, astag'firulloh, buni haqida san'atkorlar haqida ko'p bunaqa mishmish bo'lib qoladi. Endi kimdir chiqaradimi yo haqiqatdan ham kimgadir shu narsa kerak bo'ladimi? Saidaram Rametova mana shunaqa o'lib qopti, paloncha aktyor o'lib qopti deb gap tarqatishadi. Voy, ana ana undan keyin qo'ng'iroq bo'lishini ko'ring. Haligi mishmishlardan qanchalik siz mana shu xalqi yuragidan joy olganingizni, shu muxlislaringizga kerak ekanligingizni, muxlislaringiz siz uchun shunchalik haligi nima deydi, so'rab mana shu narsani yolg'onligini bilib ko'ngillari xotirjam bo'lib sizga uzoq umr tilab yaxshi niyatlarni aytishganda yana ham xursand bo'lib ketasizda. Demak, bu narsa ham balkim kerakdir deyman. Bu yaxshilikka, to'g'rimi? Bu ham yaxshilikka, bu ham yaxshilikka. Chunki aytishadi, hayotda kerakli bo'lib yashashni o'zi bir baxt. Hozir mana javoblaringizdan shunaqa bir savol xayolimdan o'tdi. Ya'ni san'atni nonini yeyish uchun temirdan tish kerak deyishadi. To'ppa-to'g'ri. Siz buni qanaqa izohlagan bo'lardingiz? Yo, men ham juda to'g'ri izohlagan bo'lardim. Mana ko'pchilik albatta san'atni nonini yeyishni xohlaydi, havas qiladi. Kimdir masalan kino aktrisa bo'lishi, kimdir teatr aktrisasi bo'lishi, kimdir qo'shiqchi. Shu san'atni mashhurlikka intiladi har bir inson. Turlari ko'p. Shu san'atga intiladi. Mayli, men baribir aytaman, intilganga toli yor. Masalan, kimdir meni oldimga kelib, men san'atkor bo'lmoqchiman yoki qo'shiqchi yoki boshqa shu san'at turini aytsa, men hech qachon uni yo'ldan urishga yoki shu kasbni tanlama deyishga hech qachon tilim bormaydi. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, agar san shuni orzu qilibsanmi, harakat qil, mehnat qil. Mana to'g'ri aytishadi, omad, baxt. Lekin bizni kasbimizda mana shulardan oldin turadigan narsa bu mehnat. 99% mehnat, 1% talant. Agar siz o'sha mehnat qilsangiz, o'sha 1% talantingiz haqiqatan ham sizni buyuk-buyuk maqsadlaringiz sari olib boradi o'zi. Mehnat qilsangiz o'zi asta-sekin asta-sekin sizga Alloh ham yo'l beradi, sizni o'zingizni yurtingiz, haligi sizni o'zingizni rahbarlaringiz, ishlayotgan joyingizdagi boshliqlaringiz, xalqingizni o'zi sizni mana shundoq olib chiqib qo'yadi. Bu faqat mehnat bilan. Kim agar tanish bilish bilan qilsa, bizani kasb mardumaydonda. Agar tanish bilish bilan adashib san'atga kirib qolgan bo'lsa, u baribir
alagi ringi yarmiga kelganda mag'lub mag'lubiyatga uchraydi-da, baribir u yoqni olib keta olmaydi. Chunki bizning kasbimiz mardu maydon. Mana shu kim haqiqatdan ham o'sha talanti bo'lsa, mehnati bo'lsa, mana shu nonni halollab yesa, o'shani qanchalik mashaqqatli kasb ekanligini bilib, chidab, sabr-toqat bilan oldiga qo'ygan maqsadiga erishsa, bilingki, o'sha inson haqiqiy san'atkor bo'ladi, muxlislariga ega bo'ladi. Bizning mana teatrda yelib yugurib mehnatlarimiz, tadbirlarga yurishlarimiz, gastrol festivallarga borishimiz, bu yoqda siz kino, serial, hozir juda ham san'atkorlarga katta-katta har tomonlama imkoniyat berilyapti. Mana bizi yurtboshimiz Shavkat Miromonovich shu 3 avgustda bizni san'atkorlar bilan uchrashib, san'atkorlarni juda ham bir yuksaklarga ko'tardilar. Bizni ozgina qilgan mehnatimizni shunaqangi bir chiroyli ta'riflab, bizani hammamizni shunaqa maqtab, kamchiligimizni ham aytdilar, lekin o'shani ham ehtiyotkorlik bilan. Qarang, shunchalik san'atkorlarni hurmat qiladilarki, haqiqatan ham san'atkor qalbi juda nozikda. Mana shuncha to'ppa-to'g'ri. Mana shuncha gap bilan dili vayron bo'ladi san'atkori, mana shuncha maqtov bilan shunchalik oldiga maqsadlar qo'yib, yana yurti uchun, xalqi uchun, jamiyati uchun, o'zini teatri uchun, kinosi uchun xizmat qiladi. Ertani erta, kechi kech demasdan. Biz oldimizga juda ham bir chiroyli, yaxshi-yaxshi niyatlar, maqsadlarni qo'ydilar. Biz bundan xursandmiz. Demak, san'atni nonini yeyish yengil emas. Lekin o'sha san'atga, teatringizga, ishlayotgan o'sha korxonangizga, nima deydi, mana bu chiqayotgan bizning sahnamiz. Bu farishtada. Muqaddas dargoh. Shunga har tomonlama mehr berib, yaxshi xizmat qilsangiz, xiyonat qilmasangiz, bilingki, u sizni o'zi yuksaklikka olib boraveradi, chunki san'at haqiqatan ilohiy. Biz qanaqadir o'zimizni ilohiy nimalarimiz bo'lsa kerak deyman yelkalarimizda. Mazangiz bo'lmasa ham, kasal bo'lsangiz ham, sahnaga chiqsangiz, o'sha farishtalarmi yoki sahnani o'sha sehrimi, qanaqadir bir ilohiy kuchmi sizni asrab turadi, sizga kuch beradi. Shu rolingizni ijro etib yana chiqasiz. Shuning uchun mayli kimki san'atni agar nonini yeyman desa, mehnat qilsin, oldiga maqsadlarini qo'ysin, de xalqqa sevimli san'atkor bo'lsin. Niyatim shu. Albatta, Saida opa, bilasizmi, hamma narsaning yaxshi va yomon tomoni bo'ladi. Keyingi kunlarda e'tibor qaratadigan bo'lsak, san'at ham qaysidir ma'noda pul topish maydoniga aylanib qolgan. Ustoz sifatida bunga qanaqa qaraysiz? Men masalan, bilasizmi, mana pul topishi hamma xohlaydi. Hamma ham bir mana maqsad qo'yadimi? Ana shu maqsadni tegida mana shu ishimni qilay, mana bu mehnatimni qilay, keyin mana bu daromadimni olay deydi. Bu yaxshi. Agar bir raqobat bo'lsa ham, bu ham yaxshi raqobat. Siz shunday pulga qiziqingki, shunday pul topishga harakat qilingki, u sizga o'zidan o'zi kelmasin. U siz mehnat qilmasdan o'tirib olib, ha, nonga anaqa dedim, mamiga buni buyurdim, ana uni bopladimda, mamini aldadim, pulni o'zi keladi deb o'tirsangiz, balkim kelishi mumkin o'sha pul. Lekin buyurmaydi. Hech qachon buyurmaydi. Yolg'onchilik, firibgarlik, o'sha aldov-qaldov baribir qachondir bir misi chiqadi-da. Shuning uchun mayli, masalan, men o'zi Samarqanddan kelganimda Toshkentga, buni men ko'p marta aytaman, men bitta ko'ynida kelganman. O'qishga kiraman, men shu yerda qolaman, san'atkor bo'laman, buyuk ustozlarimizni yo'lini bersin deb niyat qilganman. O'zingiz maqsad qo'yganman. Maqsad qo'yganman. Keyin men har doim o'zimga o'zim aytardim deb, men anaqa mehnatim bilan, halol mehnatim bilan boy bo'lishga harakat qilaman. Halol mehnatim bilan uy, joy, turmush o'rtog'i, farzandlarim, men shunaqa bir, men Allohdan shuni so'rardim-da. Mani tushunadigan turmush o'rtog'i bergin.
hayotda. Meni tushunadigan farzandlarim bo'lsin, meni tushunadigan kelin bo'lsin, nevaralarim bo'lsin. Men yaxshi yashashi, yaxshi kiyinishi, yaxshi anaqa mehnat qilib, uy jihozlarini qilishi, mashina olishi, chiroyli kiyinib, chiroyli bo'lib yurishi orzu qilardim. Lekin hech qachon nima deydi, olma pish og'zimga tush deb o'tirmaganman. Menga hatto bilasizmi, ko'pchilik Temir xotin deb laqab ham qo'yishadi. Saidaxon buncha narsaga qandoq erishasiz deydi. Qandoq ulgisiz deydi. Oldingizga katta maqsadlarni qo'ysangiz, yaxshi yashashni xohlasangiz, nimaga biz boy bo'lishni orzu qilmasligimiz kerak? Nima uchun san'atkor chiroyli bir imoratlarda, chiroyli bir anaqa oromgohlarda dam olsin, chiroyli imoratlarda yashasin, chiroyli mashinalarda yursin, o'ziga qarasin, kun ora bo'lsa ham anaqa salonlarga borsin, hozir moda bo'layotgan kiyimlarni kiysin. Chunki xalq ichida yuradi. Xalq bizga qarab, ko'proq muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz bizga qarab sochini turmaklaydi. Bizga qarab ular ham salonlarga boradi, kiyim tiktiradi. Mana shu san'atkor mana shunaqa. Masalan, men maqtamayman. Mana shu adraslarni, atlaslarni, milliy liboslarni, mana shu choponlarni, ro'mollarni, anaqa ko'p o'zimizni milliy liboslarni men o'zim moda qilganman. Birinchi mana shularni olib tiktirib, o'zim o'shalarni kiyib yurganimda ba'zi birlar voy juda ham yarashdi. Voy o'zimizni baribir milliy libos, milliy adras boshqachada ba'zi birlar voy deganlar ham bo'lgan. Mana asta-sekin yillar o'tib, oylar o'tib, mana shu narsani hamma havas qilgandan keyin o'sha voy deganlar o'zi ham tiktirib kiyishni boshlashdi. Ko'rdingizmi? Bu bizani milliyligimiz. Demak, mana shunaqa har bitta narsaga o'sha kiyim kiyasizmi? Mashina olaman deysizmi? Farzandim o'qisin deysizmi? Haligi repetitorga borsin, ingliz tilini o'rgansin, o'zbek tilini mukammal bilsin, rus tilini bilsin, yana boshqa qancha hozir chet ellarga boryapti yoshlarimiz. Shu tilni bilish kerak. Biz paytimizda bu narsaga qiziqmaganmiz. Mana endi nevaralarimiz, farzandlarimiz bilsin deymiz. A bularni hammasi haligi mushuk optoga bekorga chiqmaydi deganday, mana shuni ichida o'sha uchun har bitta narsani tegida baribir bundoq olib qarasangiz sarmoya pul pul turadi. Demak, puliz bo'lsa siz shu oldingizga qo'ygan yaxshi niyatlaringizga pok, halol mehnatingiz bilan erishasiz. Ha, bolam. Onani yaratmasin ekan. Onam, onam deysan-u, onangni 5 daqiqa eshitishga vaqt topolmaysan. Shuning uchun aytishar ekan-da, onaning ko'ngli bolada, bolaning ko'ngli dalada deb. Ne umidlar bilan katta qildim. Ona to'g'risida film olding. Onalarni buyuk inson darajasida ko'rsatding. Mayli, sendan roziman bolam. Hamma onalar ham farzandi uchun jonini fido qiladi. Mo'tabar onai zot farzandim deb yashar ekan. Sendan roziman bolam. Baxtli bo'l. Niyatlaringga yetkin. Omadingni bersin. Said opa, agarda aktrisa bo'lmaganingizda deylik, hozirgi kunda o'zingiz qaysi sohada tasavvur qilardingiz? Boy aytib o'tdingiz-ku, mana sotuvchilik ham qilganman dedingiz. Sotuvchilik qilganman, lekin o'zim yoshligimdan ko'proq
یا آخ خلط لانه که ورچ بوله من دب آرزو قلردم یا که رحمت یا که حقوق شناس من شنان ملانه جده آرزو قلردم لیکن قرین که تقدر پیشنه منه منشه سنعت یولگه یتکلده منشه کسب تن لگنم دن جده ام خورسم من چونکه شو کسبم آرقالی دنیا کیزیب من شو کسبم آرقالی ازمزه جانه جان ازبیکستانمزه همه تومنلاره ولایتلاره قشلاولاره همه همسگه بارب گلیب من قنچه مخلص آرتردم شو کسبم آرقالی جمدل رمیت فتابتم شو کسبم آرقالی اکتا اغلمز بار کلن نیوره دوستلر باریم که این یخشی انسان لرم نه من کلیکسفمز ملی تیاتر استاز لر هم کسب لرمز بزن ملی تیاترمز گه همه حواس قلده من شلن هم اصنی کسبم آرقالی تابتم ده بربر اویلب قرسی که شفاکار بولمسیزم سنت ساخسته بوزیزم کنگل شفاکارسیز خلقمز من آرسی کرب باری ابسیز اوزیز اجایب رولاریز بلن میخربا خینانه رول بلن آنه رول بلن اشاره من که ارتاش لرمز من شو صحبتت اوزلرگی کرکلی خلاصه لرن آلیم دیگه امید تمز یعنی بر قزق سوال شونه که بر دوست لرمز بلن صحبت لشبا گلمز ده هر بیت انسان حیات ده قیافه داشت بولن دیشل سیز میشاله سی مه سید رمیت ونیم قیافه داشت بار مه سیز خیلی چوچرت کم مه سیز من شونه انسان قیافه داشتم من حتی که بیته اکتیم دیامیم جده کب جده کب منشو اوزمز سنعت ساخستیم بزن بلاسم حوریت اسرائیل و بلن که بخشت شرده اونیم سید رمیت ومده من یه حوریت اسرائیل ومسیزده جده که بخشت شرده دلارم ایگم بردی و منشو تیمر خاطن لانه کلالر قزغالانده اوینگنده نگارانه منم اونده اینده یاش را آزغن را قدم کوب چیلیک بزنیم انقه دال انقه اخشت شرده منگی حتی که وای من رول قایل مقام قلب اوینگن سزدی شرده اونگی من اوینگن رول لرم ایت شرده وزیر یونس و بار ازمزده اکتریسه او بلن کوب اخشت شده حتی که بر پایتلر بگن مریم ستار وگه اخشدش کن من با این دو اوزمز کسید سنعت ساخست دیگه نه ایتیب من لیکن من این دو کب ولایت لرده یورمز من شو حدود لرگه تومن لرگه بارگنده البته منگی اخشگن بر ایال که لده یانم گده سایده هون دید اوزمم قرب قالمنده حاضرش گه پا ایتا دیده یرگیم نه ات قزمه چونکه کورشیدن اوزیزگی اخشگن کورب ترم سیده که لده سایده هون رسم گید شیلی من کب چلی سیزگی اخشتد من حقیقتنم اخشرکیم بزدی من بز ایتا من سیز مندنم چرا علی سیز یک سیز مندن سال یاش سیز حقیقتن اخشش لگیمز باردی من بیت ایال حتی که ایت کنده حقیقتاً جدیم اخشار کنده این دو او تدبیرکار ایاله کن من با تاموجنی لده ایرپورت لده نمکیم پایت یکلار بلن کوبچیل می ده قرب قرار کنده ای سعی دپا سنعت تشب سیزم تدبیرکار لکلیم سیزم دیشاره که اوش ایاله کده اولی ماش نقدی گلده که این همان این دو سعی دپا گی اخشار دیلر این دو من تیز ات قزواری لردم حضرل شردم دیده حقیقتاً مدا قرب قالشده دیده کوب یارده دیده من تمایل خورسم من دیم البته شو اخشش چهره لر جده کوب بار مایل دیمه که بزیم قچاندر کمگه در اخشش لگیمزدن فخر لنم خورسم بولیم یورگیم بسیگ اگر شله حقیقتاً اخشش چهره بولیم سیزگی اخشگنم دن خورسم بولم هم سیزگی اخشدیسا شنقه انا کنگلم تاق دی کتر لده دیسا با البته منگی خر تامالم خوشی قدر بربر انسان خواست بلن یشش کره البته خسد چونکه انسان نه تا باران شو چکرلیکی هم یتکره باران توبه دور فقط حواس قلش کره کب من اکتورلر اکتریسلر بلن صحبت تا بگنمز ده بربر شنقه بر فکر بار که اکتورلر اکتریسلر اوینگن رول ده اوزیم بار خورم. سه چه من شو کنگش اون نگه رول لریز ده. خیس برد اوزیز تاب دیس. این ده من سال بی رول لان کو بیجرای تمن. خیلی نالان سال بی رول لان کو پر اجرای تمن. این ده اوزم جدیم بر. اونا که خصلت لرم خارکترم تو اشنا که تمام لر بار دیامی من. اول این ده امکان قدر حیات کوزت.
o'sha asar o'qilgandan keyin, ssenariy o'qilgandan keyin o'shanaqa rolni ijro etishga harakat qilamiz. Kasbimiz shuni talab qiladi. Lekin ijobiy rollarni ijro etganimda ko'proq o'zimni ham dardim, o'zimni bir nima deydi, ko'ngil kechinmalari, mana shularni xohlaysizmi, xohlamaysizmi o'sha rolingizda chiqarasiz. O'sha rolingizni shunaqa qilib o'ynaysiz. Men bilasizmi, mana UVC jahon otim, mana Marg'ilonlik kelib ziyoratlar qilib ketganman. O'sha shu rolni ijro etish uchun bir 7 yil harakat qilib, 7 yil ichida ular haqidagi hamma ma'lumotlarni yig'ib Zulxumor Soliyeva bilan birgalikda hammasini mana shularni jamuljam qilib teatr uchun avval biz uni bir video film qilmoqchi ham bo'ldik. Keyin men aytdim, "Yo'q, shuni teatrda qo'yaylik. Chunki video film bir marta olinadi. Keyin haligi mazza qilib, o'shani qalban his qilib ijro etish bo'lmaydi teatrda. Har gal o'ynaganingizda o'sha simo bo'lib chiqasiz, o'shani ichki dunyosi bilan yangi qirralar ochiladi, o'ynaysiz." Ana shu UVC jahon otimi bilasizmi? O'qiganimda ular haqida juda ko'p tarixchilardan, akademiklardan, yozuvchilardan ma'lumot olganimda, berga kelib ular haqidagi ma'lumotlarni olganimizdan keyin mana shu spektaklimiz dunyoga kelgandan keyin ko'p hislatlarini o'zimda ham borligini his qilganman, bildingiz? Juda xursand bo'lganman. Shuning uchun shu UVC jahon otimi hattoki ijro etish menga unaqa qiyin ham bo'lmagan. Bildingiz? Chunki o'shalarni bag'ri kengligi, shogirdlari borligi, g'azal, ruboiy, chistonlarga, she'riyatga hammasiga zavqlari baland ekanligi, nimalardir chalib qo'shiqlar aytganlari, hammaga yaxshilikni ravo ko'rganlari o'sha menga juda ham ma'qul bo'lganda, men deyman, maqtamayman. Shu hislatlar bor. Bildingiz? O'sha uchun bemalol ayta olaman, o'ynagan rollarim ichida meni eng yaqini qalban o'sha bo'lib ana omixtalanib Saida Ramatova va UVC jahon otim bo'lib omixtalanib o'sha rolim kelib chiqqanida men haqiqatdan ham o'zimni topganmanda. Shuning uchun bizani ham shogirdlarimiz ko'p, bizdan andoza olib yashayotgan shogirdlarimiz ko'p. Turmush menga o'zimga ham aytishadi, Saida, pas siz hayotda yurish turishingizni, turmush o'rtog'ingizga, farzandlaringizga bo'lgan mehr oqibatingizni, oilani mana shundoq hamjihatlikda ushlab turishingizni, kollektivda ishlashingizni, yurish turishda hamma yoqqa ulgurishingiz, hammaga imkon qadar shirin so'zligingiz bizga yoqadi. Biz sizdek bo'lishni orzu qilamiz. Sizga qarab biz ham mana shu hayotda ko'p o'zimizni yo'limizni topdik, sabr toqatga o'rgandik, iymon e'tiqodga o'rgandik deysa, men xursand bo'laman. Eng yutug'i ham mana shu menimcha san'atkordir. Albatta, albatta. Boyagi savolga birozgina qaytamiz. Ya'ni Saida opa, sizni ko'plab rollaringiz orqali xalqimiz yaxshi taniydi. Mehribon ona va qattiqqo'l qaynona. To'g'ri. Oilangizga, kelinlaringizga qanaqasiz? Qattiqqo'l qaynonamisiz yoki mehribon onamisiz? Men mehribon onaman. Men hech ham qattiqqo'l qaynona, balkim men shuni aytaman-da. Qattiqqo'llik ham kerak, ishadi-yu baribir oilada. Yo'q, qattiqqo'llik oilada kerak. Agar sizni kuchingiz yetsa, farzandlaringizga qattiq qo'llik qiling. O'zingizga qattiq qo'l bo'ling. Eng avvalo ona degan zot bor ekanki, eng avvalo o'zi to'g'ri qadam bosish kerak, o'zi to'g'ri yo'lda yurish kerak, o'zi har tomonlama namuna bo'lish kerak. Ana siz agar hayotda, oilada qanchalik o'zingiz 7 o'lchab bir kesib, har bitta narsangizni fahm farosat bilan, shirin so'zlik bilan, chaqqonlik bilan, halol mehnatingiz bilan o'sha oilani boshqarsangiz, demak, kelgan kelin sizga qarab o'zi andoza oladi. Qaynona mana shunaqa qilyapti, mana mana shunaqa qilishim kerak deydi. Mana bu 14 yil bo'ldi, ko'z tegmasin. Biz 14 yildan buyon kelinim Shohista bilan ona bola deymiz. Hech qachon hali oramizdan bir biror bir sovuqchilik o'tgan yo'q, san menga borganimiz yo'q.
juda ham meni yaxshi ko'rib hurmat qiladi. Men ham uni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Men oilam tinch bo'lsin desam, o'g'lim ishga eson-omon borib kelsin desam, shu oilada faiz baraka bo'lsin, nevaralarim sog'lom avlod bo'lib sog'lom o'ssin, o'sha xonadonda bir muhit sog'lom bo'lsin deb shuni xohlagan qaynana doim kelini bilan yaxshi munosabatda bo'lish kerak, kelinini asrab-avaylash kerak, keliniga yordam berish kerak, keliniga shirin so'zini aytish kerak, bilmaganini o'rgatish kerak. Shundagina kelin shu oilaga mehr qo'yadi. Sizga ham onajonim deb, oyijonim deb yaxshi munosabatda bo'ladi. Eng keragi sizni o'g'lingizni asrab-avaylaydi. Demak, siz kelinga yaxshi gapirsangiz, u sizni o'g'lingizga yaxshi gapiradi. O'g'lingizni yuragi baquvvat bo'ladi, miyasi joyida bo'ladi. Ishiga eson-omon borib keladi. Navaralaringiz sog'lom muhitda katta bo'ladi. O'shuning uchun har doim nima bo'lishdan qat'i nazar ma qaynonalarga iltimosim, kelinlar bilan yaxshi munosabatda bo'lishsin, bilmaganini o'rgatsin, ozgina xatoga yo'l qilsa sabr toqatli bo'lsin. Ana shunda, demak, biz mana vatan deymiz, vatanga nimadir qilaylik deymiz. Nima uchun haqiqatan mana Yulduz Usmonovani boshqa mana Gulsanam Mamazoit va hammasi vatan haqida qo'shiq aytishadi. Menga juda ham yoqadi. Haqiqatan biz vatandan olamiz, olamiz. Biz nima qildik vatanga? Biz nima berdik vatanga? Nima faqat olish kerakmi? Berish ham kerak-ku. A bizni oldimizga qo'ygan o'sha katta-katta bir maqsadlarimiz eng o'shani birinchi o'rinda yonida vatan turish kerak. Nima uchun ona vatan deyishadi? Demak, ona bilan vatan mana shundoq chambarchas bog'liq bir-biriga. Ona vatan degan uchun demak, eng birinchi shu vatanni har tomonlama asrab avaylaydigan, mana shu vatanimizga hech qanaqa bir yomon nazar bilan soladigan insonlar kelmasligiga, shu vatanimiz qanaqadir bir yomon ko'zlardan asrab avaylashimizga biz onalar birinchi nimada turishimiz kerak. Shuni o'ylashimiz kerak. Demak, biz vatanni o'yladikmi, shu sog'lom farzandlarni o'stirishimiz kerak. Vatanni yaxshi ko'rishga uni o'rgatishimiz kerak. O'shanga biz mehr berib gapirsak, ular sekin-sekin qush uyasida ko'rganini qiladi. Ular ham vatanga, vatanni oldidagi qarzi onalar faqatgina oilasini mustahkam qilsa, ajralish bo'lmasa, farzandlariga yaxshi tarbiya bersa, ana shundagina biz onalar vatan oldidagi burchimizni ozgina bo'lsa ham ado etdik deya olamiz. Shuning uchun hamma onalarga, o'zim tengi ayollarga, qaynonalarga doim aytaman, biz sabr toqatli bo'lishimiz kerak. Biz temir bo'lishimiz kerak. Biz yetti o'lchab bir kesishimiz kerak. Chunki mana shu dunyoni tebratadigan, beshikni tebratadigan, bizga buyuk insonlarni tug'ib beradigan, tarbiya qiladigan, bizlarga allalarni aytib yuragimizni yumshatadigan, bizani to'g'ri yo'lga hammani soladigan bu ona. Shuning uchun onalarimiz sog' omon bo'lishsin. Ularni umri uzoq bo'lsin, sabr toqatli bo'lsin. Mana shu ona vatanimizni eng avvalo biz ayollar asrab avaylaylik. Saidoba, sovg'a olish yoqadimi sizga? Sovg'a olishmi? Sovg'a olish. Men har bir ayolga yoqsa kerak, to'g'rimi? E'tirof etish, ayolga sovg'a, gullar taqdim etish. Ha, sovg'a olish ham yoqadi. Sovg'a berish ham yoqadi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hayotingizda eng qadrli sovg'a bu nima siz uchun? Kim tomonidan berilgan bu sovg'a? Men bo'ladi asrab avaylaysiz shu sovg'ani, qadrlaysiz. Men uchun eng qadrli sovg'a bu, to'g'risini aytsam, atirgullar. Oq atirgul ayniqsa, qizil atirgul, oq atirgullar juda ham yaxshi ko'raman. Mana ko'pincha muxlislarimizdan olaman shunaqa gullarni. Doim uyimizda gul bo'ladi. Qishin yozin. Rahmat muxlislarimizga. Shunchalik bizni yaxshi ko'rib, ozgina qilgan mehnatimizni bir katta nima deydi, bir ular o'zini tomonidan-da shu muxlislarimiz. Kichkina bir xizmatimizni katta xizmatdek qilib his qilishib, hurmatimizni joyiga qo'yib, mana shu gullar sotib olishadi. Bizga olib kelib shuni berishadi. Bu biz uchun juda katta bir baxt, ehtirom, e'tibor. Mana endi farzandlarimiz katta bo'lgandan keyin ular ham bilishadi. Mana shu birorta premyera bo'lsa, rol ijro etsak, albatta bizga gullar taqdim etadi. Ayniqsa endi Azizbek
san'atkor endi o'zi san'at ichida yurgani uchun san'atkor bo'lgani uchun bu narsalarga juda ko'proq e'tibor beradi. Mana shu tug'ilgan kunim bo'ladimi, bir yaxshi kunlarim bo'ladimi, premyeralarim bo'ladimi, doim shu gullarni olib kelib, uylarni yasatib, shunda onajonim, farishtam, mehribonim deb yozdirib olib keladi. Mana yaqinda men Bibi xonim rolini ijro etdim. O'zbek kino milliy agentligi qoshida teatr studiyasi ochildi. Sayfiddin Miliyev tomonidan sahnalashtirildi. Shahodat xonim Issa xonimani asarlari bo'yicha To'ron malikasi Bibi xonim ijro etdim. O'zimni yoshim 60 yoshlik. Amir Temur bobomizning hayotlaridan keyingi voqealar yozilgan. Ana shunda ham shundoq sahnada turibman. Qarsay bo'ldi. Juda ko'pchilikka ma'qul bo'ldi bu spektaklimiz, rolim. Azizbek mana shunday endi ko'tara olmaysiz ham shunchalik og'irligidan-da. Shunda atirgullarga yana o'shitgan onajonim, bibi xonim deb yozdirib shunda olib chiqib berdi. Haligi o'tirgan tomoshabinlarimiz yana qarsay chalishdi-da. Shunda oyog'imni nimasiga qo'yib, agar 7-8 kun premyera bo'lgan bo'lsa, 7-8 kun shu o'g'lim shuni olib keldi-da. Uy to'lib ketdi. Yana unga aytib qo'yaman, Azizbek, mayli qo'y boshqa olaverma, mana shuni o'zini olib borib beraversam ham yo'q deydi. Har kun borib, har kun sotib olib kelib, har kun. Tug'ilgan kunlarimizda ham mashina qilishadi. Otasiga ham, menga ham. Bu bilasizmi, haqiqatan ham hamma sovg'a ham aziz. Lekin mana shu gul biz ayollar uchun mani nazarimda eng qadrli anaqa sovg'a hisoblanadi gul. Said opa, bolalik damlariga birozgina qaytadigan bo'lsak, bolalikda insonni aldash oson hisoblanadi. Mana o'zim ham radio televideniya sohasida faoliyat olib borsam, bolaligimda hattoki ana shu radioning ichida odam bor deb tasavvur qilardim. Sizchi bolaligingizda eng ishongan yolg'on yodingizda bormi? Endi baribir bolaligimda ishongan yolg'onlarimdan men ham anaqa qor bobaga ishonardim, qor qizga ishonardim. Mana shu baribir 7 yoshdan 70 yoshgacha ishonardik. Keyin haqiqatan ham uzoq o'rmonlardan kelgan deb tasavvur qilardim. Borib qarardim soqqollarga, kiyimlarga, hassalarga. Haqiqiy, shu qancha o'rmondan kelgan ha deb tasavvur qilardik deb. Bergan sovg'alarini bir boshqacha qabul qilardik. Qor qizni ushlab ko'rishga harakat qilardik. Keyin nimanidir orzu qilib o'sha qor bobaga aytardik. O'sha xuddi bizaga o'sha narsani beradigandek. Lekin bilasizmi, baribir bir mo'jizalarga odam ishonib yashash kerak-da. Ana shu qor bobodan shuni bir nimalandir men iltimos qilib so'raganimda esimda bor. Bu ilohiy narsa bo'lsa kerak-da. Men so'rasam, mana shu narsalar bo'lganda yana ham ishonganman-da. Demak, bor ekan-da qor bobo meni eshitibdi-da. Shuning uchun meni aytgan narsam ro'yobga chiqdi-da deganman-da yoshligimda. Keyin-keyin mana yoshingiz katta bo'lgandan keyin bilasizki, siz yaxshi niyat qilsangiz, o'shani ishonib so'rasangiz, sizga u qor bobo bo'ladimi, qor qiz bo'ladimi, ota-onangiz bo'ladimi, Alloh tomonidan bo'ladimi, beriladi-da. Chunki siz aytgan o'sha gap, so'z, yaxshi niyat ketar ekanda ilohiy tomonga. Keyin o'zingizga har bitta so'z baribir ijobat bo'ladi. O'zingizga qaytadi. Shuning uchun qariyalarimiz ko'p aytishadi-yu, voy, mana shu og'zingizga faqat yaxshi niyat chiqsin, yaxshi gaplar chiqsin, yaxshi gaplar chiqsin. Farishta amin deydi deganda gap ketdi. Said opa, aynan suhbatimiz so'ngida bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga niyat va tilaklaringiz. Avvalambor shu yurtdoshlarimiz hammalari sog' omon bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Katta-katta maqsadlariga erishsin. Bola chaqalarining rohatini ko'rishsin. Farzandlarimizni o'qitaylik. Oliy ma'lumotli qilaylik, madaniyat, ma'naviyat, ma'rifatli qilaylik. Doim bir-birimizga yaxshilik urug'ini sochaylik, bir-birimizni asrab avaylaylik. Mana shu yurtimizni, mana shunday musaffo osmonimizni birgalikda asrab avaylab, hamisha qo'limizdan kelgancha mana shu bir-birimizga yaxshi so'zimizni aytaylik. Hech qachon hech birimizga ko'z tegmasin. Hech qachon hech birimiz kasal bo'lmaylik. Umrimiz uzoq bo'lsin. Shu yurtda zarrachasi bo'lib
shu yurtda asrab avaylab, mazza qilib, o'ynab kulib, yayrab, yashnab maqsadlarimizga erishib yuraylik. Saida opa, sizga ham suhbat uchun rahmat. Haqiqatan juda ham bag'ri keng, oq ko'ngil insonligingiz mana suhbat davomida muxlislar uchun ham taqdim etildi. Rahmat, salomat bo'ling. Sizlar ham sog' bo'linglar. Tashakkur.